O'zbekistonda hamma narsa arzon bo'lsa, quruq gapmas, amalda ijro bo'lsin deyapti. Amalda ijro bo'lishida asos shunda. O'zimizda ko'proq ish bo'lishini xohlaymanda, mana minimum oilani ko'tarishini xohlayman. BBC Toshkent ko'chalarida yurib aholidan 2019-yilgi saylovdan keyin mamlakatda qanday o'zgarishlarni sezgani va endigi saylovdan keyin nimalar o'zgarishga umid qilayotgani bilan qiziqdi. O'zgarish katta. Mana Kurevskiy mahallalarida qancha asfalt qilindi, suv o'tkazildi. Aysa mahalla, birinchi o'rinda mahallalar tikildi. Hozir ishlamas juda katta ish. Bu mahallani kuchaytirmaydimi? Qilib berish uchun sharoit qildi ularga. Qancha mana kam ta'minlanganlarga qancha yordam qildi. Boshqa tomondan ham nimalarga, maktab, bog'chalarga, boshqalarga yordam katta qildi. 2019-yilda saylovlar 5 yil o'tgan bo'lsa, qancha o'zgarishlar bo'ldi. O'sha nomzodlarni jamiyatdagi hali mavqeyiga qarasak, ko'plab vazirlar o'z nomzodini qo'ygan, ko'plab xalq to'g'risida mashhur bo'lgan odamlar mana shu o'zgarishni kuzatyapman. Chunki oldingi saylovda bunaqa emas edi. Lekin endi bilmayman, qani saylovdan keyin bular saylanadimi yoki shunchaki nimaga qo'yishdimi, bir musulmonchi vaqt ko'rsatadimi? Lekin shu o'zgarishni kuzatyapman. Ko'proq shu bolalarga yordam berilsa, yosh bolalarga kasal bo'lmaydi, hozir bolalarga. O'sha kasallik haqida ko'p eshitganman deyman, ko'pchilik qiynalishyapti. Yosh bolalar kasal bo'lgandan keyin ular davolashyapti. O'sha shu tomonlama faqat yordam ko'proq berilsin. Oilalar ko'tarilishini xohlayman, ishsizlarni. O'zimizda ko'proq ish bo'lishini xohlaymanda, mana minimum oilani ko'tarilishini xohlayman. Ayollarga ham de, o'qimagan ayollarga masalan, oliy ma'lumot bo'lmasa, masalan, tikuvchilikda, tekstillarda oylik kam de, menimcha tikuvchi bor. Oilasini ko'tarishni xohlayman. Ular hozir quruq gapmas, amalda ijro bo'lsin deyapti. Amalda ijro bo'lishida asos shunda. Deputatning ishi asosi shu. Bor masalan, tashkilot rahbarlariga, boshqasiga aholi murojaat qilsa, mahalladan tashkilot rahbarlariga borib shuni to'g'rilab berish kerak. Yo'lami, qurilishimi, iqtisodiy qiyinchilik bo'lsa, nimasi ro'zg'orni qurilishga yordam berish kerak. Yani ijroda, uni endi xalq ishlashini kuzatib turish kerak. Ana ishla deyish kerak. O'ylayman, parlament saylovi agar o'tgandan keyin bu ko'pincha boshqa bir davlatlarda bosh vazir o'zgaradi. Ko'pincha o'zi bu saylov shu bosh vazirni saylovi desa ham bo'ladi-da. O'tgan nimada o'zgarmagan. Endi balki bu safar o'zgarishi mumkin. Shuni kutsa balki bo'ladi. Lekin aniq bilmayman, balki yana o'rniga qolishlari mumkin. Abdulla Nigmatovich balki o'zgarish bo'lishi mumkin. O'zbekistonda hamma narsa arzon bo'lsa, sharoitlar yaxshi bo'lsa, hamma narsa. Mancha ko'chalar toza bo'lsa kerak. Chunki hamma joyga musor tashlab ketishadi, i mamta musor yashaydi, kam yetishmaydi. Ko'p ketishda yaxshi bo'ladi. Aralash tizimdan tashqari bu galgi saylovlarning yana bir o'ziga xosligi unda nomzodlarning deyarli yarmini, ya'ni 44.7%ini ayollar tashkil etish bo'lmoqda. Saylovda ayol nomzodlar sonining bunday ko'rsatkichi dunyo miqyosida ham yuqori hisoblanadi. Aholidan xotin-qiz deputatlikka nomzodlar borasidagi fikri, ular qandaydir o'zgarishlar qila olishiga ko'zi yetishi haqida so'radik. Ayolmi, erkakmi, qat'iy nazar uni o'sha siyosiy bir saviyasi bo'lishi kerak. U saylangandan keyin bu yerda o'zi erkak ayol degan gap ham bo'lishi kerak emas-da. Boshqa joylarda mumkin mana oilada yoki boshqa bir ishlarda, lekin u yerda menimcha bo'lmasligi kerak. Birinchi fikrimda. Mayli endi bizada balki shu narsani qanaqadir muammo sifatida qo'yishayotgan bo'lsa kerak. Ayollar ham baribir shu xalqni umumiy muammolarni ko'tarish kerak. Ayrim ayollar uchun, yoki erkaklar uchun deb bo'lib bo'lmaydi menimcha nazarimda. Ko'proq bo'lishini xohlayman. Imtiyozlar ham ko'proq bo'lishini xohlayman. Masalan, yengilliklar bo'lishini xohlayman. Qanaqa masalan? Masalan, ish soati kamroq bo'lsa, masalan,
şu yetadi. Ayollar hozir erkaklardan shu. Biz bilan ishlaganda, men xaltamda ishlaganman, bilaman ular. O'tkir o'tkir juda. Ular borib talab qilib, tashkilot rahbarimi, hokimni, boshqasidan talab qilib shuni olib chiqadi. Barchada bilaman, dangasasi bo'lsa o'zi ko'rinib qoladi bir yilda ichida. Bir yil emas, 6 yilda ko'rinib. 27 oktyabr kuni O'zbekiston Respublikasi Qonunchilik palatasi va mahalliy kengashlar deputatlari saylovi o'tkaziladi. Bu galgi saylovning avvalgisidan yagona farqi ilk marta majoritar proporsional aralash tizim asosida bo'lib o'tishidir. Parlamentning 2019 yili shakllantirilgan joriy quyi palatasi, Qonunchilik palatasining vakolati 2024 yil oxirida tugaydi.